Kobalt ishqibozlari yakalar, yo'q, bizga icha yangisi balandlik qilyapti deganlarga mana 2015, ha, bo'laveradimi? Holatlarni ko'ringlarchi buni. Avtomobilimizda konditsioner, gaz, ABS va ekonomayzer. Bu Yevro avtomobilda cruise control, multisistema, avtomat korobka, TV'da video registrator, xo'p, va zavodskiy magnitofonlari bilan turibdi. Yangi 3D polilar tashlangan. Arqa kapotni bitdi. Qardonlar, yili pastroq Gentra so'ragan akalarimizga mana ko'ringlarchi 2017 Mokri GKX Svetta 3-chi paysa avtomat bo'lyapti. Kraskalari qanaqa o'zi buni? Akalar, navbatdagi Cobalt'imizni ham ko'rasizlar. 2014 va 315 ming aka probegi. Kraskalari qanday? Qardonlar, endi navbatdagi 12 avtomobilimizni ko'ringlarda. Xo'p, to'g'risi yangi mashina bami yangi yo to'g'rimi? Andijon mashina bozorida 2023 albi sobkalarni qarang, o'zgartirilgan mashinada i tumankalarni qarang akalar. Gap yo'q. Yana bir bor assalomu alaykum hammaga. Qadrdonlar, qanday ketyapti videolarimiz? Yaxshimi? Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Kim qanchaga olib, qanchaga sotdi? Narxlarda o'zgarishlar qanaqa? Endi qachon tusharkin degan savol bo'lardi. Endi qachon ko'tariladi degan savol bo'lyapti bunday olib qaraganda. Qachon ko'tarilar kim bozorlar? Ilohim endi mana bo'la arzonroq bo'laversin. Lekin qimmat topib qo'yganlarga lekin bilinar ekan deyman. Baribir to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Qardonlar, siz hali ham obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib, Telegram ochib qo'yganmiz. Kommentariyaga silkasini qo'yib qo'ydim akalar. U yerda ham dori savdolarimiz yurgizdiryapmiz. Xizmatlarimiz besplatni, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga o'tib, hoziroq Telegramga kommentariyaga shunday bossangiz, silkasi turibdi. Obuna bo'lib qo'yinglar, omadli kanal deb yozganmiz, xudo xolasa. Endi reklamalarga xafa bo'lish yo'q. Oldindan uzr so'rayman. Kamchiliklar uchun uzr. Do'stlarga paylsa qilib bitta-bitta like bosib qo'ysalaringiz, biz albatta xursand bo'lamiz. Bo'lmasa videoroligimizni Andijon mashina bozoridan boshladik. Bir oy davomida 7 kg, 10 kg yoki 2 oy davomida 15-16 kg vest olmoqchi bo'lsangiz va ozg'inlikdan qiynalib ketgan bo'lsangiz, Soft Sado Internet magazini sizlarga Indoneziya davlati ishlab chiqargan mana bunaqa jenshi mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bu mahsulotlarimiz zararsiz va uy sharoitida vest olishingizga yordam beradi. Agar bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, videoning ostidagi nomerlarimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya 3-chi yo'ldan chiqishda Sankt Peterburgda Senoy plosht, ulitsa Sadovoy 32. Do'konlarimizga kelib olishingiz yoki Rossiyaning boshqa shaharlariga kirish pochta Rossiya orqali olishingiz mumkin. 4 kun 5 kun ichida yetkazib beramiz. Qadrdonlar, Cobalt ishqibozlariga 2018 66 ming yurgan kraskasichi. Petnochasi bor, ozgina. Akalar. Xo'p, hozir imkon qadar u yerini ham ko'rsatishga harakat qilamiz avtomobilimizni. Xo'p, va mana motorlarning sostenasini ko'ring oldingiz. Yangi akkumulyator qo'yilgan, bu tomonda ABS, konditsioner va avtomobilimiz. Aka, propanda bu? Propan 4-chi paketda. 4-chi paketda injektorli propanlar sunovka bo'lgan. Xo'p, shundan tashqari 4ta zavodskiy diska, archa yumshoq balon. Xo'p. Va polni mashina shunkalargacha qilingan. Mana salonning holati. Aha, 600-i yo'q, 66 ming yurgan dedi-yu aytgancha. Avtomobilda cruise control, multisistema, avtomat korobka, TV'da video registrator, xo'p, va zavodskiy magnitofonlari bilan turibdi. Yangi 3D polilar tashlangan. Arqa kapotni bitta bosamiz, sidinada chexol va mana tomini ham holati. 2018 66 ming yurgan polni shumka va mana ortidan ko'rinishi orqada Eurostoflarda. Mana petnos qaytdi ekan buni. Xo'p, akalar, avtomobilimizda zapaskasi, diskasi bilan turibdi. Damkrat, balon guruch hamma yo'q bor va mana akalar, gaz balonimiz ham eski emas, yangi gaz balon ekan. Pollari ham polni shumka bo'lgan mashinani. Mana orqa kapotigadir. Aka, petnos qaysi tarafida? Bo'ldi, qolgan joyida yo'q, teshitirib olaveradi. Buni narxini qancha so'rayapsiz? 66 ming yuribdi. 11 ming 200 deyapsiz, kam bor. 11 ming 200 dollar kam bor. Xudo xolasa, dokumentdan boshqa rasxati yo'qmi? Dokument ham shu yerda bitadi. Xo'p, faqat naqd pulmi yo, variant barter bank. Naqd bo'lsa yaxshida. Imkon qadar naqd pulga, barter ham bo'lmaydi. Yo'q. Xo'p, bugun sotmaganingiz bordir. So'rashyapti. Sir. Sir. Telefon nomeringiz? 91-494-8411 raqamiga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar akalar. Ko'rasizmi, rul sidina polni ligirovka bo'ladi, 4-chi paysda avtomat korobka, 66 ming yurgan, 2018-yil. Tayyor propanda paketlangan injektorli. Akalar, navbatdagi Cobalt'imizni ham ko'rasizlar, 2014 va 315 ming aka probegi. Kraskalari qanday?
Mana undan mi? O'yin tomon kirillovda petno bor. Qolgan joyi toza. Mana, o'kam yozib qo'yishibdi o'zi. Ikkinchi paysa Aziya variant qarzdorlar mana. ABS boridan. ABS, konditsioner, metan va yangi akkumulyator qo'yilgan suruvlari bilan. I bu tomonda sudetrlarni ham ko'rishlaring mumkin. Yaxshi. Menimcha minarmanga ham o'xshab. Aka mashinalar motor hadoyi qanaqa? Motor hadoylari zo'r. Avtomobilda 4 ta charm qo'y yumshoq balon, sastenalari ham yaxshi holatda turibdi. Xo'p, laboyda ham ko'rishlaring mumkin. 2014, ana shu sifrlar laboyda. Bu degani xudolasa, menimcha o'zining originali bo'lishi mumkin. Mana salonni ko'ring. I probeyni ko'ring. Akalar, mashinaning sidinadagi chexollarini ko'ryapsizmi? Monasiga e'tibor qilmanglar, avtozapchastlarga kirsalaring, buni plasmansi. Unda ko'chirib tashlasalaring bo'ladi. O'zi yaltirog'i bor, 15 ming so'mmi turadi. Yangi nikelligidan qo'yamiz, tina bo'lib qoladi. Polik rezinka dog'lasi va apshkasini sastenasi. 2014. Bojoba yetkaz qolishyapti ekan. 2-3 ta mashina tortib qo'yibdi. Hozir nasiya 260 yo'lni bu betiga olib 2014 bitta o'yin tomon kirillovda kraska bor. Motor hadoyi 4 ta balonlar ham yaxshi. Salon. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 8500. 8500 dollar kam bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Barter qilaveramiz bankga. Barter bo'laveradi. Devoga barter qilaveramizmi axir? Aka, bugun sotmagani sizsiz bo'lmasa. Berishmadi, ha? Xo'p. Aka, shtirib pulni borga bir minarmanga. 8 pastda bitta. Tevasdami? Telefon nomeringiz? 88580 10001. Raqamlari aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olaverasizlar. Kelar mana. 10001 raqam, telefon nomeri. Aloqaga chiqinglar, balkim beradi. Qarzdorlar, endi navbatdagi 12 avtomobilimizni ko'ringlar-da. Xo'p, to'g'risi yangi mashina va yangi, to'g'rimi? Andijon mashina bozorida 2023 Abisovkalarni qarang, o'zgartirilgan mashinada i tumankalarni qarang, akalar. Gap yo'q. Letlargacha qo'yilgan ekan-a? Rektopga petnosi yo'qmi? Nechtamasi yo'q. 2023 AB 7000 yurgan-a. Xo'p, va narxini ham yozib ham qo'yishibdi. Mashina benzinda. Xo'sh, undan tashqari zavodskoy diska, kalpak, balon o'shanday turibdi. Pavrotniklarimiz va oldi laboylar ham akalar spiralning qizidi yonida. Xo'sh. Shunki mana akalar, apshkalarini ko'ring, buni sastenasini kilongalangan. Zavodskiy rul, mexanika rubka, monitor, mana. Uch mexanika rubkalarni eng oxirgi varianti, 3-chi pozitsiyasi. O'zi bular 6 ta pozitsiyalimi, to'g'rimi? Eng oxirgisi redline chiqqan. Orqada sensordagi patronlarimiz va bu yonidan ham ko'rinishi. Xo'p, aka 13 ming kami bor, a? 13 ming kami bor. Faqat naqd pulmi bu yo variant, barter, bank? Naqd pulga iloji bor. Imkon qadar naqd pulga, lekin to'g'risi men Qo'qon mashina bozorida ko'rdim, metan ham ustanovka qilib qo'yibdi bor-u. Metan qo'ysa bo'ladi, 80 benzinga ham yuraveradi. 80 ga ham yuraveradi. Aka, rostdan ham rasxod kam-a hozir, nechta rasxod qilyapti agar bo'lmasa? 5-6 ta rasxod bor xolos. Bittasi propan qo'yibdi, tabletka. 750 km yuryapti deya. Propanda 200 ming so'mga 750 km. Bu 12 ta avtomobili, mana 3-chi paysa mexanika variantda eng oxirgisi bezprovodnik zaryadning hamma yo'g'i bor. Xo'p, endi bu faqat naqd pulmi yo variant, barter bank? Faqat naqdga. Aka, sotmaganingiz bo'lmadimi? So'rab ketishyapti, men bozordan berib chiqyapti. Xo'p, telefon nomerchi? 90-lik. 204. Aha. 0725. Mana mana shu raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishaverasizlar. Mana Cobalt ish qovozlariga akalar, yo'q, bizga ichi yangisi balatli qilyapti deganlarga mana 2015, ha, bo'laveradimi? Holatlarini ko'ringlar-chi buni. Avtomobilimizda konditsioner, gaz, ABS va ekonomayzer. Bu yevro variant avtomat emasmi? Yo'q, 1 yevro. 1 yevro. Yaxshi, yo 2 yevro yo 1 yevro. Mana akalar, ko'ringlar, slyterlarni. Kraskasi qanaqa? Ikkita arqa eshigini pastida ikkov tomonidan chizilganiga sepilgan kraskasi bor deb. Aka, tekshirtirib olaveradi. Xo'p, avtomobilimizda 4 ta yumshoq charm qo'y yumshoq balon.
Xo'p, va salonlarni ko'rishlaring mumkin buni. Yevro variantligi uchun akalar, oldi tomon elektronli, lekin orqa tomon separator bo'ladi. Ana ko'rishlaring mumkin. Lekin qulaylik tomonlariga yana keladigan bo'lsak, rul, sidina ponnelik roka bo'ladi. Abagrev sidinalar bor va mana yerda tablo katta necha litr benzin rasut qilayotganigacha ko'rsatadi ta mashina. Ana. Aka qancha yildi bu? 222,000 euro. Poli rezinka halol, teshitirib olaveradi. 222,000 yurgan 2015. Yaxshi. Ana kira salonning holati, apshukalarning sostenasi, orqa kapotga kinopka qilinmagan ekanmi? Mana hani tinamta ko'rsatib qo'ya sizlarga mana. Xo'p. Yaxshi ekanmi mashinanchi? Endi narx qiziq. Ikkita arqa eshigida, ikki uy tomon arqa eshigida deyapti. Xo'p, kimindir bufer tekkanmi mana ortidan ko'rmiz. Akalik ma'qul bo'lsa narxi. Lekin mashina ancha yaxshi ekan. Ma'qul bo'lsa mashina ham ko'rsalaring bo'laveradi. 2015. Xo'p, aka mashinani motor haydovi deyish yo'q deyapsiz. Buni narxi qanaqa? 8700 kam bor. 8700 dollar kam bor. 2015 220 2000 yurgan. Ha? Ikkita orqa eshigida kraska bor xolos. Mana chizib pastida. Narigi tomondan xuddi shunaqa. Mashinagacha kelganda sapa cho'p. Aha, bo'ldi. Aka bugun sotmaganingiz bormi? Bir yopishtirib so'rashyapti. 85 ga bermasiz. Naqdmi so'raganlar? Ha, naq. Yo'q, biror narsasi bormi? Bank imkoniyatlari qanaqa? Bor. Kelishaveramiz. Barterchi. Barter ham bor. Barter ham bor. Akalar, variantga yo'q, lekin barter, bank, naqd pul imkoniyati bor. 8300 ga bermayotgan. Endi so'raganlar, biz ko'rmadik. Lekin akalar, aqsiz savdoyizga bog'liq. Bersinashi bermaganiga. Xo'p, telefon nomerchi? 97 981 81 90. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Mana 2015-yil. Kobalt ishqovozlariga kela qaranglar, Matizlarda orasida qolgan, xudo xolasa bitta Kobaltni ko'rsatay. 2018-yil, yili yaxshi ekan, lekin polni kraska. Xo'p. Polni kraska, bag'i endi nima desam ekan, kelishilgan holatda bir qop temir akalar, barakasi. Qana chiqsa endi baxt sizni qilib olasiz. Avtomobilimizda ABS, yangi akkumulyator, konditsioner va gazlargacha ustunovka bo'lgan. Xo'p, konditsioner radiatorlari ham bor. Yo, ishlaydimi konditsioner? Konditsioner olib qo'yganmiz konditsioner. Ha, motorchiga olingan. Xo'p, avtomobilda 4 ta balon уже ancha eskirib qopti va saloniga kelsak mana apshukalarimiz, sostenalari. Aka 296,000 ha probegi. 295,000. 296,000 ko'rsatib turibdi-da. Xo'p, poli bo'lmagan, rezinka tashlangan, orqa kapotga kinopka shakli yaxshi menimcha va probegi o'ziniki. 2018. Mana qarzdorlar. Endi o'z motor hadoyida ishi yo'qmi? Yo'q, hadoyida ishi bor, lekin motorida ishi yo'q hamma. Korobkachi? Korobkalar ham yo'q. Korobka ham, motori ham yaxshi, lekin hadoyida ozgina ishi bor deyapti. Xo'p, 90 talik temir metan, zapaskalar, diska balon ham yo'q o'z o'rnida. Hadoyi akalar, bunday olib qaraganda Xitoy hadoyi qo'yaman siz 40 dollarga yangi beradi. Endi buni narxini qancha so'rayapsiz? Narxi 30 000 krediti bor ekan. Tayyor. Ha, tayyor. 30 000 krediti bor. 6 000 bersa, kreditni o'zlari yopishib olaradi ekan. Naqd pulga bo'lmaydimi savdo? Naqd puli ham bo'ladi. Osha 8 000 deyapsiz, kreditni o'zimiz olib beramiz ekan. Ha, 8 000 dollar kami bor. 6 000 dollarga kelishadigan bo'lsak, qolgan kreditni o'zi yo'q bo'lgan. Oyiga qanchadan to'lovi? 4 oy 500 000 so'm to'laydi. Yopgunicha 1.5 million so'm bo'ladi. Oxiri 1.5 million bilan yopiladi. Xo'p, telefon nomeringiz? 99-434-45-43. Raqamiga aloqaga chiqinglar. Aka bugun kreditni olib olgan, sotmaganingiz bo'lsa, ayting bir minarmo odam, Nexus yoqtirib yurganlar, bir Kobalt minib yuborsin tavakka. Endi pulni kraska deyapsiz. To'g'rimi? Yili bor ekan endi. Shunaqami? Sir bo'lmasa, 100 so'm bilan ish bitsa, balkim kelishib olarsiz. Unaqasi ham bo'ladi, kelishilmaydi. Ha, bo'ldi, xo'p. Akamiz qisqasi aytmadi. Endi og'izsiz savdoyizga qarab bag'i kelishilgan holatda. 2018, mana akalar qiziqqanlarga tayyor krediti ham bor. Qolgan joyda, lekin aka aytganingizdek, mana shu yerda ko'rinib turibdi mana. Mana yetta. Keyingisi mana yetta deyapti. Aka boshqa joyda chiqmaydimi? Teshitirib olaveradi. Yo, menga avtomatik rubka qiziq degan akalarimizki mana. Xo'p, Nexus 3 avtomatik rubka 4-chi pozitsiya, xudo xolasa tayyor holatda. Balonlarni qarang. Mana yangi deb turibdi. 4 ta avio zavodskiy diska. Yili necha dedingiz? 19. 2019-yil. Qancha yurdi aka? 180. Qardorlar 100. Avtomobilimizda 4 ta eshik. Yo'q.
Aha, mana. Abşkeran, sistemlerden kalem ayta. Kim opkelerden poni, kronu vinni kalingen. Oo, ne yapışni? Deflektörler geçe koyulubdi. Mers rul, avtomat karobka, pioner magnetofon, o zadni video registratori va torpedasining sostenasi. Oo, tablolar ham girbli qilingan ekan-a. Yaxshi, mana akalar tabloni ko'ring. Girbli qilingan, poli bo'lmagan, ammo qimmat bunaqa kovridan tashlanibdi. Sidinada chexol bor. O arkada kino o'rkalonkalaridan bor. Arka kapotni bitta bosamiz. Bakovlar bukiladigan sistemaligi. Hop, va orqada Lexus stoflari bilan. Ehe, mana. O slitr sambuferlariga dur. Slitrlari bor ekan mashinani. Pioneer Kenworth kolonkalari bor ekan mana. Zapaskasi, diskasi bilan 2019-yil. Xo'sh. Ujumanitni savdosini ham qilyapti shekilli mashina. Mana ortidan ko'rinishi, lekin haqiqatan mashina ham ancha starali ekan kela. 2019 balon qo'yib demaysiz. Rul qo'yib demaysiz. Chexol poli, kolonka, gaz mashina. Gazlari ham bor. Yo'q, gaz yo'qmi? Ha, ha, aka, aka mashina benzinda ekan-a? Mana aka, motorlarni hol. Gaz qo'yilmagan. Qo'l. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 9.5 yaqinroq qilayapti. 9500 dollar kami bor. 2019 kraskasini ko'rsatdik. Ikkita detalda ozgina. Hop, qolgan joylari toza. Isibor olinmaydi, shunday ketadi, ha? Shunday ketadi, ha. Aka, kelish bo'lsa gaz ham qo'ydirib beraverasiz. Ha, kelish bo'lsa qo'yib beraman. Aka, sotmaganingiz bo'lmadimi? Sir bo'lmasa, bir binarma odam olaman desa. 9000 kelishyapti. 9000 ustiga beramiz. Ustida berasiz. Ular aka naqdmi yo nasiyamidi? Naq. Naqda bu bank imkoniyati qanaqa? Kelishaveramiz-a. Xo'p, qancha yurgan edi? 180 ming. 180 ming. Telefon nomeringiz? 93. Xo'p. 086 7719. Raqamiga aloqa chiqasizlar, aka, rahmat. Kechasi ham qilaversin deya. Akalar, mana maytdan anchachichi. Ey, mana yerda ozgina yana bor deyapti. Bo'ldi ekan, qolgan joy toza. 180 ming yurgan 2019 avtomat benzinda. Tayyor endi o'ziga yarasha navrotlar bilan. Naqd pul, bank imkoniyatlari ham bor. Qadrdonlar, yili pastroq Gentra so'ragan akalarimizga mana ko'ringlarchi 2017 Mokri GKX Svetda 3-chi paysa avtomat bo'lyapti. Kraskalari qanaqa o'zi buni? Ravon ablisopkalarda. Nech foiz? Kirillo bilan sapochoyda bor. Mana shu tomon, o'ng tomon kirillo bilan, keyin pastda sapochoyda bor deyilyapti. Xo'p, qolgan joyda tozami aka? O'z mini yurgan mashina. Tirichilikmi? Tirichilik. Akalar, mana bu tomonda ABS. Hop, kondisioner, bakalini mana injektorli, hop, metan ustanovka bo'lgan, yangi akkumulyatorlar bilan. Aka, o'z tekshirtirib olgandirsiz, bo'lmasam? Gapi. Hop, oldidan amerikanka, undan tashqari 3-chi paysa diska, yumshoq yangi balon. Hop, ey, mashina polnisda shunkalargacha qilingan. Mana akalar. 2017 so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar buni. Avtomobilda Mers rul, Mers bar, sidinalarimizda akalar, sostenalari mana. Aka, qancha yurdi bu? 2017-yil 212.000 yurgan. O poli bo'lmagan, 3D tashlangan, mejigar pultlarimiz bor, bakovlarimiz bukiladigan sistemada, anaytlar ham mana ko'shni qilingan. Afshkalarimiz holati yaxshi. 2017-ga. Va mana ortadan ko'rinishi. Orqada optra stoflari bor. 2017-yil yaxshi. Mana. Xo'p, va zapaskasi, diskasi bilan turibdi. Aka, mashinaning motor xadoylari qanaqa? Xadoylar yumshoq, motorchi. Motorda rasvot yo'q. Korobkalari ham yaxshi. Ha? Korobkasi zo'r. Narxchi? Narx 11 ming deyapmiz. Kamaytirib beraman. 11 ming dollar kam bor. 2017-yil kraskasini aytdim. Faqat naqd pulmi yo variant, barter, bank? Aka, tevada luklari bor. Aka, faqat naqd pulmi yo variant, barter, bank? Yo'q, naqd. Faqat naqd pulga. Bugun sotmaganingiz bo'lmadi. Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 99. Xo'p. 639 1104. Raqamiga aloqaga chiqasizlar, aka, bozoringiz bersin. Va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Akalar, sapochoy bilan, sapochoy bilan va bitta mashinada tomon kirillo'da kraskasi bor edi. Qolgan joylari toza ekan, lekin mashinaga jichim mehr kerak ekan-da, yanachi, sasanasi yaxshi omon ekan, go'zal bo'lib qolar.
Adola, aviyo ishqovozlariga. Xo'p, 2019-yil navbatdagi Nexus 3 ko'ringlar Andijon mashina bozoridan. Ikkita detallar kraskasi bor bo'lyapti. Mana sostenalar. Xo'p. Motorlarning ham bitta holatini ko'ring. Kecha akalar Namangan norundan ko'rsatdik, Qo'qondan ko'rsatdik. Sizlar bir fikrlaringizni kommentariyada hamcha yozmayapsizlar bor-ku. Mana akalar. Xo'p, pult sonovka bo'lgan. Undan tashqari gazlari bor. Endi bu ekonomizer, boshqa narsalar hamma yo'q o'z o'rnida va avtomobilda 4 ta charm qo'y yumshoq bo'lgan sostenalar ham yaxshi holatda. 4 ta eshigi shunkalar qilingan. Ey, mana salonni ko'ring buni. Afshkamiz sostenasini. 2019 mexanika, monitor, vertolyot, Medicar pult. Medicar pultdan menimcha yaxshiroqdan shekilli, ja prostoyga o'xshamayapti. Orqani bitta bosaman, sidinida chexol, polik va rezinkalari bilan. Aga qancha yurdi bu? 115 ming yurgan 2019. Mana ortadan ko'rinishi. O'zi probelarni ko'rsatib qo'ysam bo'lardi-yu. Endi strashniyda birinchisiniki. Sal boshqacha sistema bo'lsa, noto'g'ri bo'lib qoladi-ki. Mana akalar, zapaskasi diskasi bilan turibdi. 90 talik temir metan bor avtomobilda. 2019-yil bo'lyapti. Mana İkide detaylı kraskas. Aki kraskas kaç tarafıdır? Şopur tamamdami? Başka joyda yok ha? Hop. Narxçi. 8500 dolar kan bor. Fakat nakmiyo variant barter bank. Fakat nakmiyo variant barter bank. Bank kan bu. Ha, yetmiyo kalsa gelişoramız. Bugün satmaganız bu madde. 8 getirişi de veriyapsız. Doğru ge, vermeyapsız ha? Hop. Telefon numarası. 95'li. Aha. 100. Hop. 33-77 rakamları yalakaya çıkıyorlar. 9'danki hakeler 9'danki ucu bakı tarafa başlanadı. Uşağın için 9'danki telefon kısıysam bana bir kurtarılmıyordu. Uşağın için 9'danki alakaya çıkışmayı koyursun deyiler. Eğer telegram olsa telegramdan yostalarım böyle oraya. Ardolar, next eşkovazlarına devam et uğrağımız. 2015-16 yılı balat rağıdan sonra gelirler ki bana hakeler görüyorlar. O zaman ki malumatlarına hakemizden yazıbım koyuptu. 326 bin yürgen 20% atrafıda kraskası var. Hop, mekanike, benzin, metan hake. Bana hakeler, kondisyoner, gidralike rul ve ekonomizer euro variant. Ondan taşkarı sons hibrit motor. Hake, maşlarının motor kadı o yakanaka. 30 zor deyilyapti. 1 gram rasxodi yo'q. Akkumulyatorimiz ertalab qiynamaydi, Xudo xolasa. Aka 20% kraskasi sir bo'lmasa qayerida? Lekin bunda yaxshi qarasa stalnoydagi yaxshigina ko'rinadi-yu. Mana endi ko'rinadi, mana kapotni ichida bor, krillarda bor. Mana o'zi ko'rinib. Moldinning pastida. Yo'q, yo'q, moldinning pastida. Ha, mana endi burchakda xolosagina. Bo'ldi, bo'ldi. Qolgan joylari toza. Toza qolgan. Xo'p, avtomobilda bakovida pavorotniklari bor. Xo'p, 4 ta yumshoq balon qo'yilgan sostenasi. Xudo xolasa picha xizmatingizni qiladi mana. Salonlarni ko'ring, maytlar apshibga bo'lgan, oynalar elektronni. Aka o'tiravering, ko'rsatmayman. Xo'p, yangi Gentra magnetofon, torpedalarning sostenasi, Medicar pult, rul, polik, rezinka albatta. Yili ham yaxshi, 15-16. Traskasini ko'rsatib o'tdik. Ey, mana ortidan ko'rinishi. Motor xadoyida ish yo'q deyapti. Ustasiga tekshirib olaradi, butunlay. Teşte tırması satılmıyordu ha ki? Hayır. Biliyorsun mu? Bana temir metan ve pollarını hala. Zapas kesiyen bol. Hake bunu narkını kaçın soru yapsız? 5300 kambar. 5300 dolar kambar. 2015-16. O sons hibrit motor. Kendi senelere kadar bu aradan. Fakat nakt mı? Ya variant barter bank. Yo, biz şimdi banka veriyoruz. Yetmezse. Ha, şimdi nakt bir kere 53 arıza daha bir oluyor. Hake bunu bugün satma geldi, sitrege bağlı diyor, sırf olmasa. Bir minnere mi adam yok mu, şimdi alaka etsin, olsun. Uluğa yakında törmeyi 800 kılıçtı. Satma ediyiz. Yok. Koşulsa git adamı. Dedi ona. Bir 2000 pülü olsa kredi getip ona mı? Yeterdi. Yeterdi. Barteri yok. Yok yok, biz nakul geriye. Hop, hadi. Telefon numarayız. Başka 93'lük 371 0081. Rakamlar gel, alaka çıkarsın. Hadi, bazarızı versin. Bana gel, bagajlılar, üstüde sporlular var. Arka bagajdan gel, uzu yapıştırgın egen şeyli. Ne bana? Tendir üfiyeler de gel. Hop, arkalı bu. Koyuş gereği gel ama bana. 3000 ya 3000 necə 100 dollar kam bolsa ham verir orası. Bəlkə şitər bolsa kəlib qoldu yaxsınız ondan üçü verirsiz mümkün. 2900. Ondan üçü verməyisizmi? Neçinci il aka özü bu? Qardaşlar 2001
Nexia 1 ish qovozlariga kela, Sons Tremblor motorligida. Mana holatlarini ko'ringlar mashinani, motorini. Gazi bor, rullari gidralika, pastda yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Radiatorgacha qo'yilgan. Radiator ham yangi. Pompalar ham yangi qo'yilgan. Motor xadovoy qanaqa? Motor xadovoylar zo'r, doholasi, strukturlari ham doholasi uzuniki. Ha. Aybi sarg'idan oqqa qaytgan, lekin punni asvijit bo'lgan. Aka, xo'p, bundan tashqari avtomobilda 4 ta saka diskka, 250, xo'p, va 15 balon bilan turibdi. Aka, taylari ham butunan bemalol tekshirib olinaveradi. Mana salonni holati yumalamagan deyapti. Sidinalarni sostenasi, chexol, bar va torpedasini holati. Shunga polik rezinka. Dog'lasi narxini ham kelishtirib berasiz. 3000 kami bor. 100 dollar o'tib beraman deyapti. 2001-yil Nexia 1 Sons Tremblor gidralik akalar. Gazimiz qanaqa? Temirmi? Temir balon, 100 talik. Temir metan, mana 100 talik kaprom emas. Zapaskachi bormi? Zapaska yo'q. Zapaska yo'q. Qo'shib ham bermaysiz. Endi zapaska qo'shib beraman. Unaqada 3000 nima deysiz? Yaxshi aka. Xo'p, aka, xudosa siz aytishingiz bo'yicha endi hozir dokumentdan boshqa rasxoti yo'q. Dokumentdan boshqa rasxoti yo'q. Mashinani oladi, minadi. Minadi, tayyora adolasi. Aka, bugun sotmaganingiz bordir? Sotmaganim buni 2600-2700 baho qilinda xolos, u narxga sotilmaydi. Xo'p, telefon nomeringiz 93-440-1117. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar, qardonlar. Lekin u narxga sotilmaydi, deyapti. Hech kim bozorda aytganiga sotmagan. Sizga yoqqan bo'lsa, telefon qiling, kelishing, balki sotib olganini o'zi bilmay qolsin.